Avvalgi darsimizda biz ratsional va irratsional sonlarning ko'paytmasining irratsional songa teng bo'lishini isbotladik. Endi bu darsimizda ratsional va irratsional sonlarning yig'indisi haqida fikrlashamiz. Ratsional va irratsional sonlarni olamiz. Irratsional sonlarni oldik. Ularning yig'indisi qanday son bo'ladi? Ratsional sonmi yoki irratsional sonmi? Keling, dastlabki birinchi fikrimiz mana bunday bo'lsin. Ratsional va irratsional sonlarning yig'indisi ratsional songa teng bo'ladi. Ratsional songa teng bo'ladi deb fikr bildirdik va bu to'g'rimikin? Ratsional son bu m taqsim n, ya'ni suratda ham butun son, maxrajda ham butun son, ikkita butun sonning demak nisbati. Mana ratsional son. Va mana bu birinchi ratsional sonni biz a taqsim b ko'rinishida yozaylik. A ham b ham butun son, ularning nisbati. Va irratsional songa misol tariqasida mana x ni olamiz. X irratsional son bo'lsin. Endi shu tenglik to'g'rimi? Ya'ni ratsional va irratsional sonlarning yig'indisi ratsional songa teng bo'ladi degan fikr to'g'rimi? Yozamiz. A taqsim b, agar mana shu a taqsim b ga x ni qo'shganimizda m taqsim n kelib chiqar ekan. Endi bu yerdan biz x ni topamiz. Ya'ni tenglikning bir tarafida x ning o'zini qoldiramiz. Uning uchun tenglikning har ikkala tarafidan a taqsim b larni ayirib yuboramiz. Shunda chap tarafda x ning o'zi qoladi, o'ng tarafda esa m taqsim n minus a taqsim b. Mana bunday ikkita ratsional sonning ayirmasi hosil bo'ladi. Endi ayirishni amalga oshiramiz. Barobar, mana kasr chizig'i, maxrajlarni bir xilga keltirib olamiz. Uning uchun mana bu b ni n ga ko'paytiramiz, a ni ham n ga ko'paytiramiz va xuddi shunday mana bu n ni b ga ko'paytiramiz, m ni ham b ga ko'paytiramiz. Maxrajlar bir xil bo'ldi, b ko'paytirilgan n ko'rinishda bo'ldi umumiy maxrajimiz. Endi suratlarning o'zini ayirib yuboramiz. Ya'ni mana b ko'paytirilgan m dan ayiramiz a ko'paytirilgan n ni. A ko'paytirilgan n ni ayirib yuboramiz va x demak mana shunga teng bo'ldi. Endi e'tibor bering, a, b, m va n lar bizda butun son edi. Ikkita butun sonning ko'paytmasi butun sonni beradi. Mana bu yerdagi ko'paytma ham butun son, ularning ayirmasi ham demak bizga butun sonni beradi. Mana butun son ekan. B ko'paytirilgan n ham butun songa teng. Va o'z navbatida ikkita butun sonning nisbati ratsional sonni beradi. Demak, x bu yerda hozir ratsional songa teng bo'lishi kerak ekan. Yozib qo'yamiz mana shuni. X bizda ratsional son bo'lishi kerak ekan. Bo'lishi kerak. Lekin dastlab biz x ni irratsional son bo'lsa deb oldik. Demak, qarama-qarshi fikrlar kelib qoldi. Mana bu ikkita fikr bir-biriga teskari ekan. Biz isbotladikki, x bu yerda ratsional son bo'lishi kerak ekan. Bundan mana bu fikrning xato ekanligi kelib chiqadi. To'g'ri fikr qanday bo'ladi? To'g'ri fikr ratsional va irratsional sonlarning yig'indisi irratsional songa teng bo'lar ekan. Mana shu to'g'ri fikr bo'ladi. Ratsional va irratsional sonlar. Irratsional sonlarning yig'indisi irratsional songa teng bo'lar ekan. Mana bu to'g'ri fikr.